Bayram ve başka tadbirlarning zavqli jihatlaridan biri sovg'a berish ve olish bo'lsa kerak. Oila a'zolari, do'sti ve yaqinlar hamkasblar bir-biriga tashkilotlar xodimlariga sovg'alar ulashadi. Ammo ayrim holatlarda sovg'alar korrupsiyaviy jinoyatlarni niqoblash uchun vosita ham bo'lib qolishi mumkin. Ayniqsa u mansabdor kishilar, jumladan davlat xizmatchilariga berilgan bo'lsa. Shu bois davlat xizmatchilariga sovg'a berish bilan bog'liq maxsus qoidalar belgilangan. Sovg'a deganda aynan nimani tushunish kerak? Davlat xizmatchilari jismoniy va yuridik shaxslardan sovg'a olishi mumkinmi? Sovg'a hamkasblari tomonidan berilsa-chi, konvertda berilgan sovg'a pora hisoblanmaydimi? Keling bugun ushbu savollarga javob izlasak. Sovg'a deganda aynan nimani tushunish kerak? Sovg'a turli ko'rinish va shaklda bo'lishi mumkin. Masalan, moddiy, nomoddiy, qandaydir huquqni berish yoki majburiyatdan ozod qilish va boshqalar. Davlat xizmatchilariga sovg'a berishda qator korrupsiyaviy xatarlar bo'lganligi uchun Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunda sovg'aga aniq ta'rif berilgan. Jumladan, qonunga ko'ra davlat fuqarolik xizmatchisiga bepul berilgan moddiy qiymatga ega bo'lgan mol-mulk yoki unga beg'araz ko'rsatilgan xizmat sovg'a hisoblanadi. Ushbu sovg'a xizmatlari uning oila a'zolariga ko'rsatilgan taqdirda ham davlat xizmatchisiga berilgan sovg'a hisoblanadi. Davlat xizmatchilari jismoniy va yuridik shaxslardan sovg'a olishi mumkinmi? Davlat xizmatchisi o'z xizmat vakolatlarini jismoniy va yuridik shaxslar manfaatlarini ko'zlab bajarishi yoki bajarmaslik evaziga ulardan har qanday sovg'alarni olishi taqiqlanadi. Ammo davlat xizmatchisi tomonidan alohida xizmatlari uchun davlat organining tegishli qarori bilan olingan sovg'alar, shuningdek, musobaqalar va tanlovlarda erishgan yutuqlari, davlat bayramlari nishonlanadigan sanalar hamda boshqa rasmiy tadbirlar munosabati bilan mukofotlash natijasida olingan sovg'alarga nisbatan ushbu taqiq qo'llanilmaydi. Shuningdek, davlat fuqarolik xizmatchilari xizmat safarlari vaqtida, shuningdek, xalqaro va boshqa rasmiy tadbirlar munosabati bilan sovg'alar olishi mumkin. Faqat sovg'alar quyidagi talablarga javob berishi kerak. Sovg'a uni beruvchi tomonidan aniq bir xalqaro va boshqa rasmiy tadbirlar munosabati bilan ixtiyoriy taqdim etilgan bo'lishi, davlat xizmatchisi tomonidan ochiq va oshkora qabul qilinishi, davlat organining obro'siga putur yetkazmasligi, manfaatli to'qnashuv yoki korrupsiyaviy xavf-xatarlarning kelib chiqishiga sabab bo'lmasligi kerak. Davlat xizmatchisi tomonidan olingan sovg'alar u ishlaydigan tashkilotning sovg'alar reyestrida ro'yxatga olinadi. Sovg'aning narxi bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravari, ya'ni 1.3 million so'mdan oshmasa, sovg'a davlat xizmatchisida qoldiriladi. Qolgan holatlarda esa davlat organining balansiga o'tkaziladi. Sovg'a hamkasblari tomonidan berilsa-chi? Aksariyat tashkilotlarda xodimlar bir-birlariga vatan himoyachilari kuni, xotin-qizlar kuni, tug'ilgan kun, yubiley lavozimga tayinlash, lavozimning oshishi va boshqa sabablar bilan sovg'alar ulashishga odat tusiga kirgan. Bu holat tashkilotlarda odatiy va tabiiy holat bo'lib, ixtiyoriy amalga oshiriladi. Shunga qaramay, qonunchilikda hamkasblarning bir-biriga sovg'a berish munosabatlari yagona qoidalar bilan belgilanmagan. Ammo ayrim davlat organlari o'z tashkiloti doirasida sovg'a olish va berish siyosatini belgilagan. Xususan, sovg'a berilishi mumkin bo'lgan holatlar va sovg'aning miqdori, uni berish tartibi, masalan, 2 va undan ortiq kishi ishtirokida va shu singari boshqa masalalar tartibga solingan. Konvertda berilgan sovg'a pora hisoblanmaydimi? Yuqorida aytilganidek, hamkasblarning bir-biriga sovg'a berish munosabatlari, shu jumladan sovg'aning shakli yagona qoidalar bilan tartibga solinmagan. Shu bois, agarda tashkilot sovg'a siyosatida boshqa qoidalar o'rnatilgan bo'lmasa, konvertda pul berishga nisbatan qonunchilikda hech qanday taqiq yo'q. Ammo shuni ham e'tibordan qochirmaslik kerakki, davlat xizmatchisiga u o'z xizmat mavqeidan foydalanib sovg'a berish shaxsning manfaatlarini ko'zlab qandaydir harakatni bajarishi, masalan, lavozimini oshirish, premiya yozish, boshqa ishga o'tkazish uchun sovg'a bersa, bu pora hisoblanadi va javobgarlikka sabab bo'ladi. Shunday ekan, sovg'a berish yoki sovg'a olishda ehtiyot bo'lishni tavsiya etamiz. Bizni kuzatishda davom eting. O'zingiz va yaqinlaringizni e'tiborsiz qoldirmang.